Bugünkü dərsimizdə, şu aldıngi dərsimizdə, mündəq qaytar olsa aldıngi dərsimizdə biz recycler view-nu yasaş öyrəngəndik. Şu adaptor və modeldən faydalanan halda recycler view qanağa yasaşını görüb çıxan edik. İndi recycler view mövzusunu bugün yakunlaşmaq məqsədində axırki yana bir iki qoşumça narsalarni görüb çıxamız. Yəni recycler view-gə event listenerlərini ulaş, yəni 11 ta element esa bergan bo'lsa, 11 ta listdan bosilgan element ustiga bosilganini aynan o'shaligini bildirib turish uchun, ya'ni trust message berish o'rganamiz hozircha. Endi buni tushunib turganingizda, my adapterda, ya'ni adapterda qilinadi. Uning uchun birinchi navbatda biz public class viewholderga on click eventini implement qilamiz. Xo'p, implement qilganimizdan so'ng uni metodini biz alohida implement qilib olishimiz kerak va bizda barcha hozir view holderimizda item view degan o'zgaruvchi hozir butun mana shu list datani har birini ushlab turibdi. Butun o'sha hamma list datani. O'shaning uchun bunga set on click listener this deb yozib qo'ysam, o'shanda mana bu on click elementimiz bemalol ishlayveradi. Endi birinchi navbatda bosilgan listdagi bosilgan 11 ta elementdan qaysi biri bosilganini bilish maqsadida uni pozitsiyasini olishimiz kerak. Uning uchun birinchi navbatda int position degan o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Bunda biz positionni olamiz. Android TNPT tarafidan biri hamma narsa tayyor. Mana get adapter position adapterdan shu pozitsiyasini olib beradi va bizda list data bor edi modelimiz va unda data desa, masalan, list datamiz bor tepada. Undan get mana bu berilgan pozitsiyani olamiz. Mana. Endi mana bu list data qaysi list data degan savolga control ma shu sichqonchani 10 tomonini bossa, o'shanda olib boradi. Chap tomonini ekan. Uzr, mana hozir qarang, list datamiz mana shu bizda o'sha list datani pozitsiyasini olamiz. Qaysi pozitsiya bo'yicha kelayotganini. Endi bo'ldi, shu bilan trust message berib qo'ysa, biz ya'ni context trust message emas, item emas, datamiz. Datamizdan get name'ini olsin, mayli bosgan elementimizni nomini olib chiqib bersin. Endi hozir nima qildi? Hozir listda recycler viewda bosilgan har bitta o'sha kartochkani yoki listda bosilganini nomini olib beradigan class message, ya'ni recycler viewga event listenerni uladi. Endi hozir buni device'imizni tekshirib ko'ramiz. Unda ishga tushdi. Endi tekshirib ko'rishimiz mumkinki, mana qaysi listning ustiga bo'lsa, o'shani datasini name'ini olib beradi, ya'ni meva 6 bo'lsa, mana meva 6, meva 10, meva 5. Endi darsimizga keyingi qismiga o'tamiz. Xo'p, endi oldingi trust message'imiz yaxshi ishlagan, muvaffaqiyatli ishlagandan keyin endi ma'lumotlarni bosilgan listdagi ma'lumotlarni boshqa activity'da chiqarishni ko'rib chiqamiz endi. Uning uchun birinchi navbatda yangi activity yasashimiz kerak. Yangi activity yasadu, man esa bo'ldim. Endi unga biz ma'lumotlarni qanaqa turda qabul qilishimizni joylashtirsa bo'ldi. Ikkita text view holida qabul qilsa bo'ladi. Name va description. Yoki shu nomi va narximi. Xo'p. Mana birinchi text view emas, mana ikkinchi text view emas. Mana text-ni joylashtirdi, relative layoutda. ID-si birinchisinikini name qilamiz, ikkinchisinikini description qilamiz. Endi mana bularni to'g'rilab qo'ysa bo'ldi. Buman bosilgan ID-ni, ya'ni bosilgan nima desa bo'ladi, bosilgan listdagi recycler view, ya'ni bosilgan list dagi listlardan birini ma'lumotini boshqa ekranga olib o'tish haqida gaplashamiz. Endi har doimgidek yangi activity'da e'lon qilib olamiz. Text view. Text view. My adapter bo'lsa name va description edi.
va undan keyin bizda bundle kerak, chunki barcha ma'lumotlarni ushlab turish uchun bundledan foydalanamiz. Va undan keyin name topib olishimiz kerak, find you by id, rid, name va description again, find you by id, rid, description. Mana endi extras ga get intent, get extras e'lon qilamiz va tekshiramiz, if extras teng bo'lmasa 0 ga then va keyin string kelyapti, lekin biz hali jo'natmadik, biz hali jo'natmadik qadrli tinglovchi. Zahal jo'natmadim, bu yerda ma'lumotlarni jo'natish kerak, shuning uchun birinchi toast message o'chirtiramiz va o'chirtirgandan keyin bizning intent yozamiz, intent, intent, thank you, intent, my, bu yerda adapter bo'lgani uchun kontekst ishlatamiz va detail activity ishlatamiz, detail activityga qo'yamiz va intent put extra name de jo'natamiz, name de data dan get name olamiz va intent put extra description of data data get description. Endi start activity qilolmaymiz, chunki biz activityni ichida emasmiz, adapterdamiz, shuning uchun kontekst start activity intent deb yozib qo'ysa bo'ldi. Endi ma'lumotlarni jo'natdim, endi uni ikkinchi activityda qabul qilib olishimiz kerak. String name 01 deydi. Bunda biz extrasdan kelgan get string olamiz, ya'ni name olamiz va string desk masalan 01 da extrasdan get string description olamiz, ya'ni desk olamiz va bularni o'sha set text qilib qo'ysam name set text name 01 va desk set text desk 01. Mana hop, bu ko'rinishda ham applicationimizda tekshirib ko'ramiz. Hop, mana ko'rib turganingizdek applicationimizga tushdi. Endi tekshirib ko'rish uchun tekshirib ko'rsa, mana yangi activity edi, o'sha danilarni olib kirib ketyapti. Meva 1, narxi 1, masalan 7 ko'rsa, masalan meva 7, narxi 106. Mana umuman bugungi darsimizda shu rasaklarni oxirgi qismi shu boshqa aktivitetni olib o'tish haqida gaplashdim. Endi keyingi darslarimizda yangi bo'lim ya'ni relative layout, linear layout, scroll view, ularni bir-biridan farqlari haqida gaplashamiz.